Man kelsam hamma mazza qiladi. Скидка qilib tashlayman boru. Siz kelmang. Ha, kelaman. Qanchadan qo'yyapsan? Man bilan 130 qo'ydim. U yili bilasiz, qimmat yuradi. 160 dan qo'yib yubordim. Скидка qilib. Скидка qilganingmi bu? Ha, sen hali o'ylamagin, sen o'zingni o'ylagin. Qara, Qara. O'zimni o'ylayman. Har kuni kelib скидка larni tushirib, mani yuragim yomon qilib, oyog'imni tovonimga tushirib, hamma yomon qilib ketasiz. Bo'ldi, xo'p, qara, hozir nima qilamiz? Tortishmaylik. Dondozlik o'ynaymiz. Agar man yutsam, narx sindiraman. Agar sen yutsang, narx shunaqa qolaveradi. Tushundingmi? U скидка bo'lgan. Ketdi. Don, don, ziki. Uka, seni peshonangga yozilmagan meni yutish, tushundingmi? Qoch. Xullas kalon, xullas kalon. Asallarim, shakarlarim, azizlarim. Mana shunday такой kisela asal turadigan mana shu etichalarni va mana shu kisela oyog'inglarni bitib isitib turadigan mana shu ugichalarni hammasini atiga ham 99 000 so'mdan qilib tashladim. Bemalol Endi kiyaverasiz. ochdingiz. San yutqizdingmi donnoznikida? Erkak bo'l, gapingga javob ber. Man Bor, ayolman. yo'qol. Bor, yo'qol. Endi ochdingiz. Mana Nima bu ochdingiz? ugichalarimiz 99 yemaydi. Bu ugi bu. Qishki bu. Ranglarini qarang. Ichlari meh bo'lsa. Man bahorgi yoki yozgi deyotganim yo'q. Просто narxingni sindirib beryapman. Скидка, xalq maza qilsin deyapman. Qoch, sen bilan nima ishing bor? Sotmayman. Odam gapiga javob bersa, hozir aytdim. Yutqizsang dedim, jim turasan dedim. Jim turmay qilaveradi. Xullas, 99 000 so'mligida kelinglar, o'zi mana qoladi. Hop demaganimdan dondozga o'ynadi. Uch halol bo'ladi. Uchgacha o'ynash kerak. Boshqa o'ynash. Boshimni og'ritasan. Xullas, kelaveringlar, mana bu yarmini o'zim olib ketayapman.